Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi videomizda yangi so'zlar bilan tanishamiz. Yangi so'zlarimiz: chagi, o'z, sogi, tanishuv, tanishtirish. Chagi, sogi, o'zim haqimda. Tionada, tug'ilmoq. Charada, o'smoq. Chodon hakkyo, boshlang'ich maktab. Ippagil hada yoki ippakada, maktabga kirmoq, institutga kirmoq. Orida, yosh, kichkina. Kodun hakkyo, katta maktab. Chorapada, maktabni bitirish, institutni bitirish. Tehakkyo, universitet. Hakkwa, kafedra bo'lim. Hangnyon, sinf, kurs. Cheil, eng, hammasidan burun. Suyon, suzish. Iljuil, bir hafta. Pon, marta. Kinnada, tugamoq. Takta, yumoq, artmoq, tozalamoq. Param, shamol. Shivonada, salqin, sovuq. Subak, tarvuz. Talda, shirin. Poda, nisbatan. Iguatehak, meditsina instituti. Moriga chotha, aqlli. Agashi, qiz. Kodun haksing, katta maktab o'quvchisi. Ore, bu yil. Teda, bo'lmoq, hosil bo'lmoq. Kua, kafedra bo'lim. Kyongjehak, iqtisod. Sida, achchiq, taxir. Orim, muz. Songam, ism. Sesuril hada yoki sesuhada, yunmoq. Alda, bilmoq. Moylda, uzoq. Kilda, uzun. Cholda, mudramoq, uyqusiramoq. Tilda, ko'tarmoq. Nenyon, kelasi yil. Sonhi. Mugyogil hada yoki mugyokhada, cho'milmoq. Shiksaril hada yoki shiksahada, yemoq, ovqat qabul qilmoq. Ta, hamma, bari. Kidami, keyin. Kidami so'zi bilan konaso qo'shimchasi birdek ma'noni bildiradi. Ilgi, kundalik. Chukta, o'lmoq. Chopta, tor. Kron, shunaqa. Piryohada, kerak, zarur. Chota, yoqimli, yoqadi. Shilta, yoqimsiz, yoqmaydi. Tongni, tuman. Ajumoni, xola. Tashikenti, Tashkent. Shine, shahar chegarasi, shahar, markaz. Chongnyujang, bekat. Posu Chongnyujang, avtobus bekati. Falda, sotmoq.